Okalar, mashinani ajalini topib qo'ydim sizlar uchun. Malibuni, Premierini, maslasini haydayman deydigan okalarim uchun. Tez ulgurib qolinglar. 2022-yil ishlab chiqarilgan. Mashina полный saqlangan ekan. Царапина sini ko'rmadi u. Oldi полный bron qilingan. To'rtta yangi ballonda masla Mercedes ходовой lik qildirgan ekanlar. Tayyor ruxsatnomalari ham bor ekan. Mashinamizni ko'ringlar, okalar. Вообще ideal. Ideal. Yurgan пробег imiz atiga 18 572. Mashinamizni qaranglar, okalar. Ideal ekan. Вообще tiniq holat turibdi. Hech qanaqa царапина, parapina ko'rmaysiz. Mashinamiz benzindan harakatlangan. Holatlarimiz вообще ideal. Buni massasini o'zi haydaydiganlar tushunadi. Ochmadik ham, bemalol kelib проверка qilaverasizlar. Любой ustinglar bilan. Bu mashinamizni sizlar olib mazza qilib haydashinglar uchun 32 700.